Materiali 100% крашеный bo'lgan, Turkiya bo'yoqlaridan foydalanganmiz. Komplektimiz divani 270 eniga, balandligi 140 bo'ladi. Endi oyoq tomoni uzunligi 210 bo'ladi, eniga 170 bo'ladi. Matrasi 3 yil garantiya bo'ladi. Chiroqlari подсветка da 3 xil bo'lib yonadi. Dizayn bilan juda ham chiroyli qilib, моющий materiallardan ishlaganmiz. Endi shkafga kelsak, balandligi 210, eniga 240 joylarga tushadi. Ruchkalari ham original Turkiya ruchkalaridan qo'yilgan. Ichlariga ham e'tibor beramiz, osh moshlari полный vakuumli. Oynalari charxlangan bo'ladi, o'rtalari полка bo'ladi. Qaylarda kelin kuyovlar uchun alohida tortmalari ham bor. Alohida. Bu yoqlarga ham e'tibor beramiz, жемчуг qilib ishlangan. Bu chetlari мужской вешалка. Endi termosiga ahamiyat beradigan bo'lsak, секретный joylari ham bor. Alohida o'rtada tortma, ikkita eshik, eshiklari ichida полка larigacha bor. Bosh moshlari полный vakuum. Oynalari ham charxlangan, o'ziga yarashib turadi. Bu komplekt narximiz kimgadir qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing.